safarga chiqishlikdi yo'ldoshi yaxshi qilishlik kerak ya'ni kishi o'zini do'stini dinida bo'ladi birodaringizni kimligini bilmoqchi bo'lsangiz deydi do'stiga qarang deydi bir insonni kimligini bilmoqchi bo'lsang u kimlar bilan do'st o'shanga qara o'shanda buni kimligini bilib olasan agar qarasangiz sizga nima desa bo'ladi omonatdonlik haqida gapirib omonatdor bo'lishlik kerak omonatdor bo'lishlik kerak deb gapirib lekin o'zi faqat firibgarlar bilan do'st bo'lib yurgan bo'lsa bu ham o'shalarni bitta turi hisoblanadi hech bu bilan oldi yerdi qilishlik kerak emas chunki do'sti qanaqa bo'lsa kishi do'stini dinida bo'ladi safarga ham chiqib turganda agar buzg'unchi fikrdagi bir inson bo'lsa o'shani diniga o'tib ketib qoladi inson o'zi bilmagan holatda shuning uchun ham solih inson bo'lishlik kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki odamlar yolg'iz yurish haqida men bilgan narsani bilganlarida edi biron otliq kechasi bir o'zi yurmagan bo'lardi deganlar qarang nimaga desa chunki inson yolg'iz qolgandan keyin mana oddiy o'zimiz uyga boraylik odamlarni yonida o'tirsak boshqacha bo'lamiz uyda o'tirsak yolg'iz qolsak boshqacha bo'lamiz har qanaqa narsa safarni qo'ying televizor ko'rayotganimizda ham telefon ko'rayotganimizda ham hamma narsada holatimiz ikki xil holatga o'zgarib qoladi endi safarda inson chiqqandan keyin haligi shayton nima qiladi gunohi yengillashtirib qo'yadi chunki uni ko'rib qoladigan otasi yo'q o'g'li yo'q ayoli yo'q onasi yo'q do'stlari yo'q o'zi hech kim bilmagan bir nimada yurtda turibdi endi nima qiladi u har qanaqasiga shayton uni nima qilib qo'yishligi mumkin vasvasa qilib qo'yishligi mumkin bo'ladi shuning uchun ham mana shu narsaga nima qilishlik kerak e'tibor berishlik kerak